Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Siz bilan Galaktika o'quv markazi tarix fani o'qituvchisi Qosimov Mirjalol. Biz sizlar bilan tarix fanidan onlayn darslar olib boramiz. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz qadimgi Yunoniston. Ushbu mavzumiz 2 qismdan iborat. Darsimizning 1-chi qismida quyidagi rejalar asosida mavzuni yoritishga harakat qilamiz. 1-chi reja antik davrning boshlanishi. 2-chisi qadimgi Yunonistonning yuksalishi. 3-chisi Yunon koloniyalarining paydo bo'lishi. 4-chisi Afinada demokratiya va nihoyat 5-chisi Yunon-Fors urushlari. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz darsimizni boshladik. Darsimizning 1-chi rejasi antik davrning boshlanishi yoki antik tarixning boshlanishi. Antik so'zi Yunoncha qadimgi degan ma'noni bildiradi va antik davr qadimgi Yunon va Rim tarixi davrlarini o'z ichiga oladi. Demak, antik davr miloddan 2-chi mingyillikdan to milodiy 476 yilga qadar, ya'ni G'arbiy Rim imperiyasi qulaganiga qadar bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Qadimgi Yunoniston hozirgi Gretsiyaga qaraganda ancha keng hududga nisbatan ishlatilgan. Olimlar qadimgi Yunoniston deilganda Balqon yarim oroli hamda O'rta Yer dengizi hududida yashovchi Yunonlar yashaydigan orollarning barchasini qadimgi Yunoniston deb atashgan. Yunonistonning geografik o'rni haqida gapiradigan bo'lsak, mamlakatning juda katta qismini, ya'ni 3/1 qismini tog'liklar tashkil etgan bo'lib, mamlakatning eng yirik tog'i Olimp tog'i mamlakatning shimoliy sharqiy hududida joylashgan. Yunonlar uchun nihoyatda qadrli bo'lgan Ninabarli o'rmonlar mamlakatning shimoliy qismida hamda Peloponnes yarim orolida o'sgan. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, olimlar Yunoniston 3 qismga bo'lishgan. Yuqori Yunoniston, O'rta Yunoniston hamda Quyi Yunoniston yoki Janubiy Yunoniston. Janubiy Yunoniston Peloponnes nom bilan yoki Lakonika nom bilan ataladi. Miloddan 2-chi mingyillikdan boshlab Janubiy Yunoniston hamda Krit oroli hududida Yunonistondagi ilk shahar davlatlar Knos va Miken davlati paydo bo'lgan. Krit orolida afsonaviy podshoh Minos tomonidan Minoy sivilizatsiyasiga asos solingan. Uzoq davom etgan rivojlanishdan so'ng suv toshqini hamda zilzilaga sabab bo'lgan kuchli vulqon natijasida Minoy sivilizatsiyasi juda katta zarar ko'rgan, ammo keyinchalik u qayta tiklanadi. Ammo o'lkaga qit'adan yangi ko'chmanchi qabilalar axilarning bostirib kirish natijasida Minoy sivilizatsiyasi butunlay barbod bo'lgan. Shuningdek, qadimgi Yunonistondagi yana bir davlatlardan biri bu Miken davlati hisoblanadi. Miken davlatiga ko'chmanchi doriylar tomonidan xotima berilgan va uning o'rnida keyinchalik Sparta davlatiga asos solingan. Tabiiy geografik muhit natijasida Yunonlarda dengizchilik ishi nihoyatda yaxshi rivojlangan. Katta va kichik qulay qo'ltiqlar, orollarning mavjud ekanligi Yunonlarda dengizchilik san'atini yuqori darajaga ko'targan. Odatda Yunonlar eshkakli qayiqlarda ko'rinib turadigan orollarga sayohat qilishgan, ammo tajribali bo'lgan dengizchilar katta, ulkan yelkanli kemalarda O'rta Yer dengizi, Qora dengiz hamda Misr hududlariga sayohatlar amalga oshirishgan. Yunonlar odamlar yashaydigan hududni Oy kumina deb atashgan. Asta-sekinlik bilan Yunonistondagi manzilgohlarning birlash natijasida Yunonistonda ilk shahar davlatlar paydo bo'la boshladi va bu shahar davlatlar Yunonchada polis deb atalgan. Polislar o'zaro bir-biri bilan yaqin va juda tez-tez urush olib borganligi tufayli ular o'z askarlariga, ya'ni goplitlarga yaxshi ta'lim berishga majbur bo'lishgan. Goplit bu og'ir qurollangan Yunon jangchisi. Qolaversa Yunonlarda getera deb ataladigan yengil qurollangan jangchilar ham bo'lgan. Va gopletlarni zich ravishda safga tizilish esa bu falanga deb nomlanadi. Falanga 8 qatordan to 16 qatorga qadar bo'ladigan jang olib borish taktikasi hisoblanadi. Miloddan 2-chi mingyillikka kelgan paytida O'rta Yunonistonning janubi sharqiy qismidagi Attika deb nomlangan yarim orol hududining g'arbiy qismida Yunonlar tomonidan Akropol, ya'ni yuqori shaharga asos solishgan. Aynan shu shahar asosida keyinchalik Afina shahri paydo bo'ladi. Afina aholisi yirik 3 guruhga bo'lingan bo'lib, ularning birinchisi fuqarolar, ikkinchisi metiklar, ya'ni ajnabiylar, uchinchisi esa qullar hisoblangan. Faqatgina otasi va onasi ozod bo'lgan afinalikgina, ya'ni Yunon Afina fuqarosi bo'lishi mumkin edi. Afina fuqarosi bo'lishi ham faxrli, ham mas'uliyatli hisoblangan. Chunki faqatgina afinaliklar davlat boshqaruvida ishtirok etishar va ular davlat tomonidan berilgan imtiyozlardan foydalana olishar edi. Qolaversa, aynan afinalik fuqarolarga inson salomatligiga zarar yetkazadigan turli xildagi og'ir yumushlarni bajarish ham taqiqlangan edi. Afinaning asosiy daromadi kumush va tuz konlaridan kelgan. Qolaversa, Afina harbiy dengiz ittifoqining g'aznasi ham aynan Afina shahrida joylashgan edi va bu narsa Afinani Yunon shaharlari orasida obro'yining oshishiga olib keladi.
Afinaning bosh bandargohi bo'lgan Perey bandargohiga har kuni yuzlab va kemalarda turli xildagi mahsulotlar xorijdan va Yunon davlatlaridan olib kelingan. Qadimgi Yunonistonliklar, ayniqsa Afinaliklar o'ziga xos ta'lim tizimini yaratishgan. Afinada qonun bo'yicha 7 yoshdan boshlab o'g'il bolalar uchun o'qish majburiy hisoblangan va ularda davlat maktablari bo'lmaganligi tufayli ota-onalar o'z farzandlarini pedagogga, ya'ni Yunonchada bolani yo'lda kuzatib boruvchi deb ataladigan shaxsga pul to'lab o'qitishgan. Bolaning savodi chiqqandan so'ng ular o'qishni palestrlarda davom ettirishgan. Palestrda adabiyot, musiqa va she'riyat o'rgangan. 14 yoshdan boshlab Yunon bolalari gimnastika bilan shug'ullana boshlashgan. Chunki ularning nazariga ko'ra, inson jismoniy jihatdan barkamol hamda harbiy xizmatga tayyor bo'lish uchun aynan shu gimnastika bilan shug'ullanishi kerak edi. Qolaversa, yigitlarning barkamol bo'lib rivojlanishida haykaltaroshlar tomonidan turli xildagi o'sha davrning eng mashhur ideal insonlari tasvirlangan haykallar palestrlarni bezab turgan. Bulardan biri Mironning diskobol haykali edi. Qolaversa, aynan shu davrda ishlatilgan Paleklitning nayzabordor haykali ham yigitlarni jismoniy baquvvat bo'lishga chorlagan. Shuningdek, Yunonlar oliy o'quv tizimini ham joriy etishgan bo'lib, u yerda talabalar yoki o'quvchilar 3-4 yil davomida ta'lim olishgan. U yerda geometriya, geografiya, astronomiya va tarix o'qitilgan. Aynan bu yerni tugatgan o'quvchilar keyinchalik davlat lavozimlarida yirik xizmatlarda ishlay boshlashgan. Yana bir Yunon davlatidan biri bu qadimgi Sparta davlati hisoblanadi. Milotdan 12-chi asrda Janubiy Yunonistonda, ya'ni Lakonikada Mikin davlati o'rnida dorilar tomonidan Sparta davlatiga asos solingan. Sparta o'ziga xos harbiy demokratiya davlati bo'lib, u yerda harbiylar hukmronligi o'rnatilgan edi. Sparta aholisi ham xuddi Afina aholisi singari 3 guruhga bo'lingan, ya'ni spartaliklar harbiylar, Periklar to'la to'kisqa ega bo'lmagan, ya'ni davlat boshqaruvi hamda armiyada xizmat qila olmagan ushbu xalqlar savdogarlik va hunarmandlik bilan shug'ullanishgan. Qolaversa, mamlakatda elotlar, ya'ni qullar ham faoliyat ko'rsatib, ular asosan dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullangan. Lekin elotlarning o'ziga bir xos xususiyati, ular ham aynan Yunon bo'lishgan, lekin qulga aylantirilgan Yunonlar edi. Endi darsimizni 3-chi mavzuga o'tamiz. Qadimgi Yunonistonda odamlarning zodagonlardan qarzdor bo'lishi hamda yersiz dehqonlarning paydo bo'lishi natijasida Yunonlar qo'shni hududlarni o'zlashtirishga majbur bo'la boshladi. Bu qadimgi Yunoniston tarixida buyuk Yunon koloniyalashtirish davri deb nom oldi. Sayohatga chiqayotgan Yunonlar boy badavlat zodagon odamlar tomonidan moddiy ta'minot bilan qurollantirilgan yoki ta'minlangan. Ular o'zlari bilan qo'shni hududga ketayotgan paytda kerak bo'ladigan barcha narsani olishgan va shu bilan birgalikda o'zlari abadiy tark etayotgan mamlakatlarning bir bo'lagi sifatida loy surtilgan savatlarda mamlakatning olovini olib ketishgan va o'sha yerda yangi tashkil etilgan manzilgohda ushbu olovni muqaddas hisoblab ibodatxonalardan o'chirmaslikka harakat qilishgan. Qadimgi Yunonlarning ilk koloniyalari Apennin yarim orolining janubiy qismi hamda Sitsiliya oroli hududlarida paydo bo'lgan. Keyinchalik Yunon koloniyalashish davrining rivojlanishi va kengayishi tufayli Yunonlar Qora dengiz va O'rta Yer dengizi, hattoki Shimoliy Afrika hududlarida ham o'zlarini koloniyalariga asos sola boshlaganlar. Yunonlar o'zlari yashaydigan o'lkani qadimgi Yunoniston bilan bog'lab, ya'ni o'zlari yashaydigan hududni Ellada deb nomlashgan va ular o'zlarini esa Ellinlar deb atashgan. Milotdan avvalgi 8-6 asrlarda ro'y bergan buyuk Yunon koloniyalashtirish davrida Yunonlar O'rta Yer dengizi bo'ylab va Qora dengiz bo'ylab sochilib ketishdi. Va ular tomonidan Qora dengiz bo'ylarida Olviya, Xersonis va Pantikapey kabi Yunon koloniyalariga asos solishgan. Yunon koloniyalashtirish davri Yunon madaniyatining qo'shni hududlarga tarqalishi qolaversa, Yunonlarning qo'shni hududlar bilan savdo va madaniy aloqalar o'rnatilishiga olib keladi. Aynan shu madaniyatlar almashinuv natijasida qadimgi Yunoniston hududida miloddan avval 8 asrda alifbo vujudga keldi. Ushbu alifbo Fenikiyaliklarning 22 undosh harfdan iborat bo'lgan alifbosi asosida tuzildi va Yunonlar ularga ayrim o'zgartirishlar, ya'ni turli xildagi unli tovushlar qo'shish orqali uni 24 taga yetkazib olishgan. O'z vatanlarini butunlay tark etgan Yunonlar Ellada mamlakatlari, ya'ni Yunoniston mamlakatlari bilan o'zaro savdo aloqalari va madaniy aloqalarini hech qachon to'xtatishmagan va ular tomonidan mamlakat hududiga qul, metal va g'alla singari turli xildagi tovarlar doimiy ravishda olib kelingan va ular o'rtasida savdo-sotiq ishlari davom etgan. Afinada davlat boshqaruvining o'ziga xos bir shakli shakllangan bo'lib, davlat boshqaruvida barcha Yunon fuqarolari ishtirok eta olishgan va ular qonunlarni ovoz berish yo'li orqali hal qilishgan.
Yunonlar agora deb ataladigan tepalik ustiga bir oyda 4 marotaba yangi qonunlarning qabul qilinishi, davlat hayotiga oid bo'lgan muhim masalalarni hal etish uchun yig'ilishgan va mamlakat yoki shahar aholisining asosiy qismi bo'lgan hunarmandlar va savdogarlarga xalal bermaslik uchun majlis o'tkaziladigan kuni oldindan aytib qo'yilgan va bu majlis odatda tong paytida yoki ertalab paytida amalga oshirilgan. Mamlakat boshqaruvida fuqarolarning barchasini ishtirok etishi, ya'ni ovoz berish orqali ishtirok etishi bu demokratiya, ya'ni yunonchada demos xalq, kratos esa hokimiyat degan ma'noni bildiradi. Afinaning davlat boshqaruvida yoki Yunonistonda davlat boshqaruvida fuqarolarning har biri o'z fikrini erkin bildirish huquqiga ega bo'lgan. Shuningdek, Afinada Oqsoqollar kengashi deb ataladigan oliy kengash faoliyat ko'rsatgan bo'lib, u shahar hokimlari va sudyalarni saylagan va lavozimidan ozod etgan. Ammo keyinchalik davlat boshqaruvining o'zgarishi natijasida hokimiyat faqatgina zodagonlar qo'l ostiga o'tadi va bu boshqaruv tizimi aristokratiya, ya'ni yaxshi kishilar hokimiyati degan ma'noni bildirgan. Natijada mamlakatda quyi tabaqa aholisi o'rtasidagi norozilikning kelib chiqishi tufayli Drakon tomonidan miloddan 621-yilda butun Afina aholisini tenglashtiradigan qonunlar tizimi yaratib chiqilgan. Drakon tomonidan yaratilgan ushbu qonunlar Afinaning barcha aholisini tenglashtirgan bo'lsa-da, ammo nihoyatda shafqatsizligi bilan tarixda nom qoldirilgan. Chunki unda asosiy jazo sifatida o'lim jazosi ijro etilgan. Hattoki qo'shnining bog'idan olma o'g'irlagan bir inson ham qatl etilishi shart edi. Yunonlar ushbu dahshatli qonunga siyoh qolib, qon bilan yozilgan qonunlar deb nom berishgan. Dastavval Afinaning barcha fuqarolari ushbu qonunga rozilik bildirgan bo'lsa-da, lekin keyinchalik Drakon qonunlarini buzib, uni o'zini esa shahardan badarg'a qilishgan. Sekinlik bilan xalq orasida aristokratiyaga bo'lgan munosabatlarning o'zgarishi va shahar aholisi o'rtasidagi norozilik kayfiyatining ko'tarilishi natijasida zodagonlarning ayrimlari kambag'al aholiga yon berish tarafdorlari bo'la boshlashdi. Shunday tarafdorlardan biri Solon edi. Solonning bir mashhur gapi bor. Men butun Yunoniston shaharlarini kezib chiqdim. Oddiy aholi bizga nisbatan qarshi, ularga qullar va kambag'allar kelib qo'shilmasdan turib, ushbu muammoning oldini olishimiz kerak degan edi. Va aynan u tomondan miloddan 594-yilda tarixda mashhur bo'lgan Solon islohoti yoki Solon qonunlar tizimi yaratilgan. Ushbu qonunlar tizimiga ko'ra aristokratiya demokratiyaga qaytadan o'zgartiriladi va yana bir ayrim o'zgartirishlar, jumladan qarzdorlikdan qullikka tushirilish va qarzdorlikni bekor qilish. Shuningdek, davlat boshqaruvida yunonlarning barchasi ishtirok eta olishini ta'minlash. Solon islohotlaridan yana bir amalga oshirilgan ishi bu avvallari mavjud bo'lgan va aristokratiya davrida yo'qolib ketgan xalq majlisi faoliyatini qayta tiklash edi. Xalq majlisi 20 yoshdan boshlab erkaklar ishtirok eta olishar edi. Xalq majlisida mamlakat hayotiga oid bo'lgan muhim masalalar, urush e'lon qilish, sulh tuzish, yangi qonunlar qabul qilish, eskisini bekor qilish, hokimlarni tayinlash, ularni vazifasidan ozod etish, armiyaga va mamlakat hayotiga pul ajratish kabi muhim masalalar hal etilgan. Shuningdek, mamlakatning boshqaruv hayotida kundalik masalalar bilan shug'ullanadigan 500lar kengashi ham muhim ahamiyat kasb etgan bo'lib, unga strateg rahbarlik qilgan. Strateg odatda xalq tomonidan 1 yil muddatda saylanar edi. Shuningdek, Afinada xalq sudi ham faoliyat ko'rsatgan bo'lib, unda ishtirok etish uchun yosh chegarasi 30 yosh etib belgilangan va sudda ayblanayotgan kishi o'zini himoya qilish uchun yaxshi so'zlovchi, ya'ni notiq kishini yollash huquqiga ega bo'lishgan. Afina demokratiyasining oltin davri miloddan avvalgi 443 va 429-yillarda hukmronlik qilgan Perikl nomi bilan bog'liq. Perikl ketma-ket 15 marotaba strateg lavozimiga saylangan va uning davrida Afina demokratiyasi gullab-yashnaydi. U o'sha davrning mashhur kishilari, ya'ni tarixchi Gerodot, haykaltarosh Fidiy bilan do'st tutingan. Afinada uning hukmronligi davrida Iloha Afinaga atab qurilgan Parfenon ibodatxonasi qurib bitkaziladi. Bu ibodatxonaning o'ziga xosligi bu quyosh tushishiga qarab o'z rangini turli xil ranglarga o'zgartira olishidir. Shuningdek, Perikl tomonidan amalga oshirilgan yana bir muhim islohot bu davlat lavozimida ishlaydiganlar uchun maosh joriy etilganligidir. Perikelning o'ziga xos bir xususiyati, u o'zining raqiblar, ya'ni siyosiy muxolifatini hech qachon ta'qib qilmagan. Ammo Perikelning vafotidan so'ng, ya'ni 429-yilda vaboga chalinib vafot etishi natijasida u tomonidan joriy etilgan bir qator yangiliklar va o'zgartirishlar undan keyin kelgan strateglar tomonidan bekor qilinadi. Yunon-Fors urushlari. Dorobir hukmronligi davrida Ahamoniylar davlati o'z qudratining cho'qqisiga erishdi va aynan uning hukmronligi davrida Sharqdan O'rta Osiyo hamda Hindiston hududlaridan cho'zilgan mamlakat g'arbda O'rta Yer dengizining sharqiy sohillariga qadar yetdi.
Darabir hukmronligi davrida kichik Osiyodagi Yunon koloniyalari hamda Balkon yarim oroli sharqida joylashgan Frakiyaning bosib olinishi Yunon fors urushlari boshlanishiga sabab bo'ladi. Yoki bunga boshqacharoq qilib aytganda, Yunon shaharlarini bosib olinayotgan paytida Afina Yunonlarni qo'llab-quvvatlaganligi tufayli Darabir afinaliklardan o'ch olish maqsadida Yunoniston hududlariga bostirib kiradi. Yunon shaharlarini bosib olishdan avval Darabir Yunon shaharlari bo'ylab o'z elchilarini jo'natib boshlashdi va ular shahanshoh ulardan yer va suv talab qilayotganligini aytdi. Aksariyat Yunon shaharlari forslarga qarshilik ko'rsatishning iloji yo'q deya Darabirning talablariga bo'ysunishgan bo'lsa, Sparta hamda Afina shaharlari esa Darabirga qarshi chiqa boshlashdi. Spartaga kelgan elchilar quduqqa tashlab yuborilgan va zaharxandalik bilan keraklicha suv va yerni quduq ostidan topasi deyishgan bo'lsa, afinaliklar esa ularni o'ldirib tog'dan otib yuborishadi. Miloddan avvalgi 490-yilda Darabir boshidagi fors qo'shinlari Yunoniston qirg'oqlariga langar tashladi. Marfon past tekisligida nayza va kamon bilan qurollangan fors otliqlari tushib kela boshladi. Yunonlar ulardan son jihatdan oz bo'lganligi hamda fors otliqlari yetib bora olmasligi tufayli baland tog'liklarni o'zlariga makon qilib olishgan edi. Forslar urushda harbiy xila ishlatib tog'larni aylanib o'tib, otliqlarni kemaga solgan holda Afinani bosib olishga harakat qilishgan. Bundan xabar topgan Miltiad, ya'ni Yunonlarning qo'mondoni esa tekislikda qolgan fors jangchilarini tormor etishga muvaffaq bo'lgan. Va ushbu jang natijalarida Miltiad dushmanning 7 ta kemasini o'zi tomonidan asirga olgan. G'alaba xabari jangchi tomonidan 42 kilometr yurgan holatda Yunon fuqarolariga yetkazilgan va bu jang Marafon past tekisligida bo'lgani uchun tarixda Marafon jangi deb nom olgan. Mag'lubiyatdan so'ng Darabir Yunoniston hududlarini tark etishga majbur bo'ladi va yangi yurish arafasida esa u vafot etgan. Shundan so'ng mamlakatga uning ulkan qo'shinni Xerxes boshlab kelgan. Muarixlarning yozishicha Xerxesning armiyasi shunchalik ulkan bo'lganki, uni sanayotgan paytida hech kim sanog'iga yeta olmagan. Ya'ni munshiylar doim adashib ketishgan deb aytishadi. Miloddan 480-yilda Xerxes boshchiligidagi forslar Shimoliy Yunoniston bo'ylab quruqlik orqali Yunoniston hududlariga bostirib kirishdi va Shimoliy Yunoniston hududlarini to'laligicha istilo qilishga muvaffaq bo'lishgan. Shimoliy Yunonistondan O'rta Yunonistonga olib o'tadigan yo'l Tor Fermopil darasidan o'tardi. Son jihatdan kam bo'lgan Yunonlar aynan shu hududda Xerxes armiyasini to'xtatishga harakat qilishgan va bunga bir muddat davomida hattoki muvaffaq ham bo'lishgan. Ammo Yunonlar orasidan chiqqan sotqin tog'lar ora Xufiyona yo'l borligini ko'rsatganligi natijasida Yunonlarning ushbu rejasi barbod bo'ladi. Bundan xabar topgan Spartaliklar podshosi Leonid 300 Spartalikdan boshqa barcha Yunonlar hududni tark etish, ya'ni mamlakatni himoya qilish kerakligini aytishadi. Chunki Sparta qonunlariga ko'ra Spartaliklar jang maydonidan hech qachon chekinmasliklari shart edi va bu jang tarixda 300 Spartalik jasorati degan nom bilan qolgan. Chunki ushbu jangda barcha Spartaliklar qahramonlarcha halok bo'lgan. Ushbu jang natijasida Xerxes armiyasi O'rta Yunonistonga kirib keladi va Afinani ishg'ol etishga muvaffaq bo'lgan. Yunon-fors urushlaridagi eng hal qiluvchi janglardan biri, ya'ni dengiz jangi Tor Salamin bo'g'ozida bo'lib o'tadi. Ushbu jangda Yunonlar o'zlarining 3 eshkakli kemasi, ya'ni triyeralardan foydalanishgan. Temistokilning maslahati bilan ular 200 ta harbiy triyera qurishgan va bu triyeralar tagi sayoz bo'lganligi tufayli o'sha davrda uchun nihoyat tez bo'lgan ko'rsatkich, ya'ni 18 km soatiga harakat qilishgan. Yunon kemalariga qaraganda fors kemalari anchayin ulkan va besunaqay bo'lganligi uchun Tor Salamin bo'g'ozida harakatlanish anchayin cheklangan edi. Ushbu jang ham Yunonlarning g'alabasi bilan yakunlanadi. Flotining qoldig'i va askarlarning qoldig'i bilan Xerxes mamlakatini tark etishga majbur bo'lgan. Oradan 1 yil o'tgach, ya'ni miloddan 490-yilda forslar Afinani olishga tag'in yana bir bor harakat qilib ko'rishdi. Ammo Plateya yaqinida bo'lgan jangda forslar ustidan Yunonlar batamom g'alabaga erishishga muvaffaq bo'lishdi. Miloddan 490-yildan 449-yilga qadar bo'lgan Yunon-Fors urushlari kam sonli bo'lsa-da, lekin hamjihatlik tufayli forslar emas, balki Yunonlar foydasiga hal bo'lgan. 449-yilda imzolangan sulh shartlariga ko'ra, forslar Yunon shahar davlatlarini mustaqil ekanligini tan olishga majbur bo'lishgan edi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.